Assalomu alaykum do'stlar. Ajib dunyo kanaliga xush kelibsiz. Har bir inson uzoq umr ko'rishni xohlaydi. Xo'sh, yuz bilan yuzlashmoq uchun nimalar qilish kerak-u, nimalar qilish kerak emas? Sizni bu mavzu qiziqtirgan bo'lsa, bugungi dasturimizda uzoq umr ko'rishning 12 siri haqida muhim maslahatlar berib o'tamiz. Bugungi dasturimizni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Birinchi siri: pomidor iste'mol qiling. Agar har kuni ratsioningizda ozgina pomidor bo'lsa, yurak-qon tomir kasalliklariga chalinish 30% ga kamayadi, chunki pomidor kaliyga boy. Ikkinchi siri: oila a'zolaringiz bilan doimo suhbatlashing. Harvard tibbiyot maktabi ekspertlarining fikricha, yaqin qarindoshlari bilan turgan insonning qon bosimi normallashib, yaxshilanar ekan. 3-chi siri: juftingizni toping. Italiyalik olimlar o'tkazgan tadqiqotga ko'ra, uylangan erkaklar bo'ydoqlarga qaraganda 3 yil uzoq umr ko'rar ekan. 4-chi siri: uyg'otuvchi soat, ya'ni budilnikdan voz keching. Agar u juda baland jiringlaydigan bo'lsa, bunday soatdan tezroq uzoqlashmoq kerak. Qolaversa, tinchligini buzuvchi shunga o'xshash taymerlardan ham. Yaponiyalik tadqiqotchilarning gaplariga qaraganda, to'satdan yangragan baland ovoz qon bosimi insonlarda yurak xurujini keltirib chiqaruvchi omillardan biri ekan. 5-chi siri: uy hayvonini boqing. Bir necha mamlakat ekspertlarining fikricha, kuchuk hamda mushugi bor uy egalarida kamroq stress mavjud ekan. Ularning qon bosimi ham normal bo'lar ekan. 6-chi siri: shokoladni seving. Konfetni yaxshi ko'ruvchilardan ko'ra, shokolad iste'mol qiluvchilar uzoq umr ko'rishar ekan. Shokoladda polifenol kimyoviy moddasi bo'lib, u saraton hamda yurak kasalliklarini oldini oladi. 7-chi siri: o'qing, o'rganing. Chet tillarini o'rganishni boshlang, musiqa asbobi chalishni o'rganing va mashq qiling. Yangi qiziqishga bo'lgan jo'shqinlik insonlarga zavq bag'ishlaydi. Bu ham umrni uzaytirishga xizmat qiladi. 8-chi siri: muntaz musiqa tinglang. Oxford universiteti xodimlari o'tkazgan tadqiqotlar natijasida shu narsa ma'lum bo'ldiki, muntaz musiqa qon bosimini tushirar va mushaklarni bo'shashtirar ekan. Demak, muntaz musiqa ham tinglab turing. 9-chi siri: sog'lom turmush tarzini quring. Eng asosiysi ham mana shunda. Agar siz sog'lom turmush tarzini qurar ekansiz, boshqa hech qanday sirni keragi yo'q. O'z vaqtida ovqatlanish, doimiy badan tarbiya bilan shug'ullanish mana shu eng keraklisi. 10-chi siri: kuling. Kuling, umringiz uzayadi. Bu bejizga aytilmagan. Kulgi ham insonning sog'lom bo'lishiga ko'maklashadi. 11-chi siri: quyosh bilan do'stlashing. Agar siz quyosh nurlaridan o'zingizni chetga oladigan bo'lsangiz, D vitaminini iste'mol qilib turish yoddan ko'tarilmasin. U moddalar almashinuvini yaxshilaydi va depressiya bilan kurashishga yordam beradi. Depressiya esa bir necha kasalliklar sababchisi hisoblanadi. 12-chi siri: raqs bilan shug'ullaning. Fransuz olimlari fikricha, uzoq umr ko'rish uchun eng yaxshi raqs salva ekan. Bu raqs turi umurtqa pog'onasini mustahkamlashga, astmadan qutulishga yordam berar ekan. Hurmatli do'stlar, dasturimiz sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.